Tushundingmi? Sivilizatsiya как будто. Sog'ligiga zarar bo'lsa kerak-ku. Zararsiz 5200 dollar. Nima foyda? Prosta katta bo'ladi bo'ldimi? Ha. O'zi bundoq qilib yuradi-da, Zeka aka. Ha, rasmni tashlab yuboraman, nimagaligini keyin bilasiz. Rasmni tashlab yuboraman. Alik Gucci. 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 Sotib kelyapti-ku. Lekin ana figurani ko'ryapman-da, то есть вообще mazzada. Shuni agar mabodo o'rtasiga qilishga ruxsat berayingizmi yo'qmi? O'rtasiga. So'kmang faqat to'g'ri ma'noda aytyapman. Ey, mana qarang, senga bermaydi u, ey, долбоёб, ey. Bu pullilar, ey. Rashk qilyapsan. Iban pullilar uchun qildi buni. Sen puling yo'q, чёрт блядь. Rashk qilyapsan. Gucci pulga qaramaydi. Gucci sen bilan men pul bilan ko'madi, pulga qaramaydi Gucci. Gucci pulga qaramaydi. Men senga aytaman. Ey, qotoq. Beradimi deyaptimi? Shoh uncha eshitmayapman. Shoh bermayman sizga. Sizga yomon ko'z bilan hech qachon qaramaganman-u. Menga bermang. Menga bermang. Idiga rasmini tashlamayman даже. Esh. Senga aytyapti, ey, senga aytyapti uni. Jinni u, блядь. Emchagingizni o'rtasiga bir qilsam bo'ladimi deydi. Ochiq. Hozir opam aytmasa, Zeka aka opam aytmasa, somsaga bundoq qilishga ruxsat deb. Ey, somsa ham qilingan, bermaydi unga tishlab oladi. Somsa ham qilingan. Sana nimasi? Nimasi qilingan? Ey, kontiklari olinib, quloqchalari kesilib, anu quliqulisi ichkariga botirilgan. Tug'maganlik. Yangi. Капремонт полный. Yevro remont bo'lgan. Ha. Yevro standartda turadi bu. Standartdan Ungacha pachag'i chiqib ketgan bu. o'tadi. Ha? Полный госстандартdan o'tadi. Yo'q. Ungacha tog'ala pachag'ini chiqarib olgan ekanda. Yo. Uni asrab, avaylab, silab qilishadi Bekxon, siz bilmaysiz-da. Opa, Ha, Gucci restoranmi bu? Qaysi restoran bu? Burbon. Qayerda bu? Burbon aytaymi qaysi tomonda? Risuiga yetmasdan. Ha. Zeka aka nimaga bular davrasida siz? Ha? Uzoqdalar-yu. Davrada Sabriyaga qo'toq bormi? Men ishim bilan yuribman-ku, Bexon, tug'ilgan kunga qanaqa boraman men? Nima ish bilan yuribsiz? Zeka aka, Ha. kelsangiz o'tiramiz-da, ishtonimiz yechilib ketguncha ichamiz endi. Bo'ldi, asalim. Bo'ldi. Zeka aka emchak orasiga hech haydaganmisiz? Da. Zeka aka qilmagan ishlari qolmagan. Ha, no. Ha, aka. Bizni qo'riqlashadi, bilasiz-ku. Bizni qo'riqlashadi. Ey, лишний gap gapirib qo'ymagin, ey. Sen bilan jalab sharmanda bo'lmaylik, onangni ski, ебан, блядь. Ey, dinni qo'y, nima man? Nima endi? Formasini yechib kelsin bo'lmasam, qo'toq bormi? Ey, лишний gapirma, долбоёб, блядь. Ichib o'tiribsan. Nima bo'pti? Ichib o'tir. Ichadi ham Zeka. Ichsam nima, birovga xalaqit beryapmanmi? Nima bo'lyapti? Voy, блядь. Aka hozir kayfdan qovun tushirishni boshlaysan. Bu точно qovun tushiradi bu. Man nima Cho'gandagi пиздец qiladi. ha? Mayli, yalima qo'ymasin shoh ozginadan keyin. Mani yebsan sen. Mani yebsan. Ya, точно so'raydi. Nimani? Eshitmay qoldim. Nima dedingiz Gucci opa? Hozir kayf oshib qolib yaliman deb tushmasin menga deydi. Uchta erkak ichida uyalmaysanmi dedi. Malika, sani tuqqan onang o'lsin dishovka. Qizlarni oldi bo'q bormi menga? Men qo'toqga qiziqaman. 60 talik. Utaman degan joylarda o'chib ketdi. 60 ta. 60 talik bitta. Алекс, сделай, братан. 60 talik, Сделай, Алекс. Сделай по-братски. 60 talik, 60. Алекс, что ждешь? Сделай, что ты? Bunday beray. Do'stlar, bitta narsada mana 60 talik. 99 ta odam. Shu жалко bo'lmasa, iltimos, mana shu ekranimga shunday bosib yuboringlar-da, like. Shunday bosib yuboringlar-da ekranga. Родной. Ozgina ekran bosinglar, mana bu ochsin, man Rahmat. 9 ta qolib ketdim, onasizki faqat tomoshaga Брат мой, kelasizlarmi bunday? отпусти. Bitta like bosinglar, bunday qilmanglar. А, брат. Assalomu alaykum hammaga, assalomu alaykum. Cho'pa, Ha, Obro'yingiz to'kyapti, shoh aka, dedi. Cho'pa, Raniya, бей. Cho'pa. Бей натуре, Raniya. Gucci om. Siz cho'choq qotilisiz. Cho'choq, ha, voy, конечно, man cho'choqga qiziqaman, qizlarga qiziqmayman, qo'toni qotiliman. Mana shu ushlab olib arg'imchoq uchaman. Osilib. Abdu tog'a, блядь. Mana shu qo'toni ushlab ikkita emchagimga uraman. Mehidilim, kimlarni qo'shyapsiz? A kim? Zek, Gucci, Bigxon, o'zim родной larim, ha. Kimda savol bor? Nima bo'lgan bularga? Bularga nima bo'lgan? Yangi kirganlar, Ichida eng plyus tugmasini to'xtatamiz. bosib qo'yinglar. Zek 444 yonida plyus bor, barmoq tekkizsanglar bo'ldi. Bexon tomonda, shoh tomonda, Gucci tomonda keladi. Plyusga barmoq bosamiz. Zek yozuvini yonida plyus bor. Man tomondagilar. Qoni yebsan hech. Hamma zikdan отписка qilsin. Dalbo'q, muzan nima senga? Давай Sen puling- Zekka, Man bilan. Zekka spam beramiz. Voy, sher ekan, keling. Aka, voy, uyda ochkiga qo'toq bormi? Aka, yeching. Ko'zim nima? Ko'cho, Ko'zimga. Ko'cho. Ko'cho, вы здесь? Ochkidachi, Bekxon, ochkida mana bu kiyimlarim yechilib, сосок lar kichkina kichkina сосок lar bilan ko'rinyaptimi? Розовый сосок ko'rdingizmi? Qora bo'yoq розовый. Dahshat. Bu dahshat. Подписка bosmaganlar, подписка bosib qo'yamiz, брат lar. Подписка bosmaganlar, plyusga barmoq tekkizamiz. Zek, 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 Ha. Ha. bir gap aytaymi? Ayt. Piva shunaqa ketyapti, aka, ishon manga. Rosta manga ishon. Sen piva ichmaysan, a? Haromi? Piva ichmaysan, a? Бля, мощный ketyapti, ishon. Voy, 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 voy. Lekin buyrak Kirib yozyapti menga qizlar, yozmanglar, aminglar achi bo'lsin, battar bo'llaring. Shuncha красавчик bilan o'tiribman degin, Gucci. Shuncha красавчик bolalar bilan o'tirma, aming achsin degin. Zek kayf boshdi buni. Endi qovuntirishni boshlaydi. Yonib o'llaring. Endi kayf boshdi. O'tirlaring, yonib o'lmani ko'rib. Negativ yo'q, faqat qizini negativ.